Assalomu alaykum, hurmatli Bekmobil kuzatuvchilari. Sizlarga hozir Samsung A54 to'g'risida kamroq ma'lumot berib o'tamiz. Samsung A54 8G 250 voltli orqa dizayniga e'tibor beramiz. Kirishkasi stekliyanli, iPhone'ga o'xshab chiqarilgan. Do'stlar, eng katta plusi bilasizmi nima bo'lgan? S23 ga o'xshab chiqarilgan. Shuning uchun juda ham ko'p sotilyapti va odamlar qiziqib, dizaynga qiziqib olishyapti va xarakteristikasiga kelsangizlar, juda ham mo'shli protsessor qo'yilgan. Ekranlari Super AMOLED, IP67 suvdan zashtasi bor do'stlar. Suvdan to 5 metr pastlikgacha chidamliroq. Kamerasini ko'rsatib o'taman. 50 megapiksel kamerasini deyapti do'stlar. O'zlaringiz bir baho berasizlar kamerasiga. Mana narxi qancha bo'lyapti? Aka qanchaga olyapsizlar? 31.990. Endi har doimgi klientlarimiz ekansizlar. Nechinchi telefon bo'lyapti? Mikrofon ishlagan ekan. 4-chi marta olishimiz. Oldingi telefonlar qanday? Hammasi zo'r chiqyaptimi aka? Ha, hammasi yaxshi ishlayapti. Hozir ham ishlatishyapti, 3 yildan beri olyapmiz. Aha, bundan oldingi telefoningiz qanaqa edi? Shu A54. Bunisi ham A54mi-da? Ey, gap yo'q. A54 maxluq bo'lgan ekan-da sizga aka. Ha, shu yaxshi ishlagan shu olyapmiz. Yana bitta savolim, aka, shu onlayn ko'rib turibdi-da, hozir sizni 4000 ta, 5000 ta, mumkin 20000 ta odam ko'radi. Shu ko'rib turgan odamlarga Bekmobil tavsiya berasizmi? Ha, tavsiya beraman. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. 3 yildan beri olamiz, hammasi yaxshi ishlayapti. Narx-navolar, prodavislar muomalalari qanday aka? Yaxshi, hammasi zo'r. Endi yaxshi niyat qilib aytdim aka, 20000 ta dedimi? 20000 ta prosmotr o'tkazsin endi videomizga. Keyin rahmat sizga aka, shuncha magazin turganda kelib magazin Bekmobil tanlaganlaringiz uchun sizlarga kattakon rahmat aka. Yaxshi kunlarga bersin aka. Endi mikrofonni boshqa insonlarga beramiz. Bu yoqda o'qi bor ekan, hay. Do'stlar, undan tashqari aviakassa xizmati ham bor. Sizlarga O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga bilet kerak bo'lsa, shu nomerlarga chiqaveramiz. Agar Rossiya bo'ylab dastavka qildirmoqchi bo'lsangizlar, Rossiya bo'ylab dastavka xizmati ham bor. Shu nomerlarga chiqaveramiz, do'stlar.